Allohning bir bandasiga qilgan ehsoni. Buyuk fath avvalidagi sinov. Ibratli hikoya. Fotih Sulton Mehmet Istanbulni fath etish rejasini tuzardi. Hali 21 yoshda bo'lgan navqiron sulton Istanbul fathiga kirishar ekan, o'z xalqini imtihon qilmoqchi bo'ldi. Tongning ilk soatlarida qiyofasini o'zgartirib, o'sha vaqtlardagi Usmoniylar saltanatining bosh shahri bo'lgan Edirnedagi bozorga bordi. Bozorning bir tarafidan kirib xarid qilishga kirishdi. Birinchi do'konga kirdi va bir narsa xarid qildi. Yana bir narsani olmoqchi bo'lganida sotuvchi ko'nmadi. Sulton ham o'z o'rnida hayron qoldi va mol bo'la turib nima sababdan bermayotgani haqida qiziqib so'radi. Sotuvchi esa: "Men senga bu narsani sotib bay ochdim. Ikkinchi oladigan narsangni qarshimdagi do'kondan ol, chunki u hali savdo qilgani yo'q", deya javob qaytardi. Fotih bu holatdan juda mamnun bo'lgancha ikkinchi do'konga kirdi. U yerdan bir mol sotib olgach, yana bir bora ikkinchi narsani ham tanladi. Ammo u yerdagi sotuvchi ham rad javobini berdi va keyingi do'konga yubordi. Shu yo'sinda Sulton Mehmet bu bozorni kezib chiqdi va kirgan har do'konida avvalgidek muomalaga guvoh bo'ldi. Juda xursand holda olgan narsalarini madrasadagi talab ilmlarga yubordi. Sulton saroyga qaytgach, Allohga shukr sajdasini qilib bunday dedi: "Ey Robbim, senga hamdlar bo'lsin. Menga shunday bir-birini o'ylaydigan millatni ehson qilding. Men bu millat bilan nafaqat Vizantiyani, balki dunyoni fath eta olaman." Va shu yo'sinda Istanbulni fath etish rejasini tuza boshladi. 51 kun davom etgan qamal bilan Vizantiya taslim bo'ldi. Istanbul fath etilgandan so'ng poytaxt Edirnedan Istanbulga ko'chirildi. Juda go'zal munosabat, to'g'rimi? Qaniydi bizning bozorlarimizdagi sotuvchilarimiz ham bir-birini shunday o'ylaydigan solih mo'minlardan bo'lishsa, qanday go'zal bo'lardi, to'g'rimi? Alloh taolo har birimizni ham isloh qilsin.